Alo, tez yordammi? Man nimaga qimirlamayapman? Nafas olmayapti, og'zidan ko'pik kelyapti. Tez yordam kimga? To'xtang aka, biz o'zimiz yetib boramiz. Xo'pmi, kelib o'tirmanglar. Bo'pti. Ko'tar, aka. Qayoqqa ko'taradi? Ey! Soppa sog' o'lgan bo'lishi mumkin emas. Iltimos, Bular nimaga больница ga olib keldinglar? Ey, kimdir menga tushuntirib beradimi? Aka! Vrachga menga tushuntirib ber. Nimaga unaqa qarading? Ey, tushuntirib ber deyapman senga. Nimaga? Nimaga unaqa qildi? Ey, ey, ey! Son. Voy. Nimaga mendan jirkanyapsanlar? Ey, ey, suv nimaga qaynoq kuydiryapti? Siz kimlari bo'lasiz? Akasiman, domla. Ha, Alloh rahmat qilsin. Mabodo qarindosh urug', Man oshna o'lganim yo'q. og'ayni, qo'ni qo'shnilar ichida oldi berdilari bo'lsa, omonatlari bo'lsa, guvoh isbotlar bilan, hujjat bilan so'rab kelishsa, ado qilasiz. Tushunmadim. Bir savolim bor edi. Hop. Domla, ukam shu adashib bir narsa chakib, yuragi to'xtab qolibdi-da. Savol javob qanaqa bo'ladi? Alloh rahmat qilsin. Nima? Endi Xudoga havola. Savol javoblar ozgina og'ir bo'ladi. Xudo sabr bersin. To'xtanglar, kimdir meni eshitsin, iltimos. Kimdir eshitadimi, yo'qmi? To'xtanglar! Men o'lganim yo'q-ku! Ey, ey! Yaqinlari kim? Man aka, akasiman. Keling. Teksan teskari bo'lib, o'ng oyog'i bilan kiraverasiz. Qabr kovlanishi og'ir bo'ldi. Biror narsa bo'lsa, ichkarida ko'rsa aytarsiz. Bir nega qiyin bo'ladi ko'rishga? Mahkam. Yo'q, kirmayman qabrga. Kirmayman. Kirmayman. Yo'q, aka, to'xtang. To'xtang, aka. Boshlardan shu. Boshlardan. Ey, nimaga bu yer qorong'i? Qorong'ilikdan qo'rqaman. Aka, aka, meni o'zim tashlab ketmang, iltimos, o'tinaman. Aka, Rozi bo'l, ukam. nimaga Ben rozi rozi bo'l. Aka! Savol javobing oson bo'lsin, ukam. O'tinib so'rayman, mani yolg'iz tashlab ketmang, qo'rqaman, to'xtanglar, to'xtanglar, iltimos, eshitinglar mani. Nimagadir qo'rqib ketyapman, qo'rqib ketyapman, aka, to'xtang, to'xtang. Ey, eshitinglar, odamlar, mani. Eshitasizlarmi, yo'qmi, to'xtang, yo'q, qorong'ilashib ketyapti, yo'q. Tinchlikmi? Yomon tush ko'rdingmi? Man ham bundan bitta tortib oldim tabletkadan keyin. Вообще zo'r ketadi. Yo'q, kerak emas.